Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Obodlik ko'ngildan boshlanadi. Xalqimiz ko'ngillar obodligi yurt obodligidir deb bejizga aytishmagan. Keyingi yillarda bunyodkor xalqimiz yaratuvchilik, obodonlashtirish ishlarini qizg'in olib bormoqdalar. Shu bois har bir shahar, tuman, qishloq va mahallalarda qurilish ishlari olib borilib, eng obod bo'shiga aylanib bormoqda. Bunday bunyodkorlik va yaratuvchilik ishlari bugungi kunda Sirdaryo viloyatida ham qizg'in davom etmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda Sirdaryo viloyatida obod bo'layotgan go'shalar, barpo etilayotgan ijtimoiy majmualar faoliyati haqida hikoya qilishni maqsad qilganmiz. Har bir inson borki bu dunyoda yaxshi yashashga intiladi. U ham ushbu jamiyatda farovon turmush kechirishga to'la qonli haqlidir. Yurtimizda bo'layotgan keng ko'lamli islohotlarni qalbdan his qilishi uchun ko'ngil xotirjamligi kerak. Bunga esa muammolar yechimi bilan erishiladi. Ayni jihatlar davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan hududlarda obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlari asosida tashkil etilayotgan obodonlashtirish, bunyodkorlik ishlari natijasida amalga oshirilmoqda. Sirdaryo viloyatining ijtimoiy iqtisodiy holati bir muncha og'ir bo'lgan Xovos tumanidagi Oqchangal, Sayxunobod tumanidagi Yangi hayot, Oqoltin tumanidagi Mustaqillik hamda Guliston tumanidagi Inoqlik mahallalarida ham qishloq aholisiga shahardan kam bo'lmagan qulayliklar yaratish maqsadida keng ko'lamdagi obodonlashtirish, qurilish, ta'mirlash va bunyodkorlik ishlari boshlab yuborildi. Obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlarini joriy etishga qaratilgan yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Uning ijrosini tez, sifatli ta'minlash uchun sohaviy tashkilotlar vakillari, sektor rahbarlari, mahalladagi 7likdan iborat respublika va viloyat ishchi guruhi tuzilib, viloyat shtabi tashkil etildi. Bu jarayonda aholi turmush darajasini oshirish, ularning munosib hayot kechirishi uchun zarur sharoitlarni yaratishga qaratilgan kompleks yondashuv asosida bir oy davomida ulkan hajmdagi qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib, mazkur mahallalar qiyofasi tubdan yangilanmoqda. Sayxunobod tumanining markazdan olisda joylashgan Yangi hayot mahallasi ham o'zgarishlar, yangilanishlarning yangi bosqichiga shaxdam qadam qo'ymoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun mahalla infratuzilmasi yangicha ko'rinishga ega bo'ldi. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, mahalladagi 409 ta xonadon tashqi devorlari oqlanib, darvozalari bo'yoqlandi. 2 kilometr piyodalar yo'lagi qurildi. 9 kilometr zovurlar, latoklar, ariqlar tozalandi. To'planib qolgan chiqindilar obodonlashtirish jarayonida olib chiqildi. 3.7 kilometr ichimlik suvi tarmog'i ta'mirlandi. 53 dona simyog'och beton ustunga almashtirildi. 5 ta transformator ta'mirlandi. Mahalla oilaviy shifokorlik poliklinikasi joriy ta'mirlandi. Eng muhimi, mahalla hududida 500 o'rinli madaniy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazish uchun yozgi amfiteatr maskani qurilib, foydalanishga topshirildi. Mahallamizga kirib kelishda eng chiroyli maskan ko'z oldimizga gavdalandi, ya'ni amfiteatr qurilib, ochilish marosimlarini qildik. Mingga yaqin aholimiz kelib, juda katta konsert uyushtirilib, juda xursandchilik bilan buni qarshi oldik. Bundan tashqari, aholi bandligini ta'minlash, mahalla aholisi o'rtasida tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadida ham manzilli chora-tadbirlar amalga oshirildi. Xususan, mahalla hududidagi bo'sh turgan binolar negizida 50 ish o'rinli tikuvchilik sexi tashkil etildi. Hozirgi kunda biz mahallamiz obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadan dasturga tushganligi sababli biz o'z mahallamizda tikuv kooperativini ochganmiz. Bunga biz tikuv kooperativiga mahallamizda ayollar daftarida turgan ishsizlar ro'yxatida turgan ayollarimizni ishga jalb qildik. Mana hozir so'nggi montaj ishlarimiz ketyapti. Qisqa muddat ichida to'liq ishga tushadi. Albatta biz hozir ayollarimizga keng yaratib berilgan sharoitlardan juda xursandmiz. O'z uyi, o'z mahallasi, o'z yurtini go'zal va obod qilib, bundan mamnun bo'lib yashash kabi insoniylik mezoniga Oqoltin tumanining Mustaqillik mahallasida guvoh bo'lasiz. Mahalladagi 16 ta ko'p qavatli uylarning fasad qismi oqlanib, deraza romlari bo'yoqlandi. Kirish eshiklari yangilariga almashtirildi. Xovos tumanining Oqchangal mahallasi ham bugun o'zgarishlar, yangilanishlar ostonasida. Endilikda bu yerda o'rganishlar natijasida aholidan kelib tushgan murojaatlar yig'ilib qolgan muammolarga yechim bor. Markazdan olisda joylashgan ushbu hududda ham obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlarini joriy etishga kirishildi.
mahalladagi ichimlik suvi ta'minoti yaxshilandi. Ichki yo'llar shag'allanib, asfalt yotqizildi. Ushbu mahallada 1200 metr gaz quvurlari to'liq yangilandi. Undan tashqari 1 kilometrga yaqin gaz quvurlar ta'mirlandi, bo'yoq ishlari amalga oshirildi. 3ta gaz taqsimlash punktlari to'liq ta'mirdan chiqarildi. 3ta yangi transformator punktlari qo'yilishi belgilangan bo'lib, shundan 2tasini biz bugungi kunda qo'yib bo'ldik. 400ta temir beton ustunlar qo'yilishi rejalashtirilgan. Shundan 275ta temir beton ustunlar elektr tarmoqlarini yaxshilash uchun ko'chalarga qo'yildi. İçimlik suvi borasida ham bir qancha ishlar amalga oshirildi. Albatta, hududlarda bu xayrli ishlarni yo'lga qo'yishda mahalla yettiligining keng ko'lamli faoliyati muhim ahamiyat kasb etmoqda. Viloyatimizda obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla dastur doirasida 4ta hududimizda obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu hududlarda nafaqat obodonlashtirish, ko'chalarni ta'mirlash, elektr energiyasi bilan, ichimlik suvlari bilan ta'mirlash, aholi bandligini ta'minlash bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shu 4ta hududimizda hozirgi kunda 80 nafardan oshiq fuqarolarimiz doimiy bandligi ta'minlandi. 20 ga yaqin fuqarolarimizni kasblarga o'rgatish bo'yicha kasb o'qishga jalb qilindi. 200 dan oshiq ishsiz fuqarolarimizni haq to'langan jamoatchilarga jalb qilindi. Bundan tashqari, o'sha mahallalarda aholining salomatligiga e'tibor qaratganda tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda aholilarimiz. Shu bilan bir qatorda tijorat banklari tomonidan ushbu hududdagi aholilarga o'z tadbirkorligini amalga oshirish uchun imtiyozli kreditlar berilmoqda. Bugun hayotimizni elektr energiyasiz tasavvur etishimiz mushkul. Bundan tashqari, sanoat korxonalari hamda aholi soni kun sayin ortishi, cheklangan resurslardan oqilona foydalanish bilan birga mavjud korxonalarni rekonstruksiya qilish hamda yangilarini barpo etishni taqozo etmoqda. Bu jihatlarga esa mamlakatimizda alohida e'tibor qaratilayotganini va salmoqli ishlar amalga oshirilayotganini qayd etishimiz joiz. Ana shunday ezgu sa'y-harakatlardan biri Sirdaryo viloyatida ham bo'y ko'rsatdi. Dunyodagi foydali ish koeffitsenti yuqori bo'lgan issiqlik elektr stantsiyalaridan yana biri Shirin shahrida bunyod etilayapti. Davlatimiz rahbarining Sirdaryo viloyatida quvvati 1500 megavatt bo'lgan yangi elektr stantsiyasini qurilishini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan Shirin shahri va Boyovut tumani hududida 85 gektar maydonda qiymati 1.1 milliard dollarga teng yangi yirik inshoot qad rostlamoqda. E'tiborlisi, ushbu loyiha respublikamizda ilk bor davlat sheriklik asosida Saudiya Arabistonining ACWA Power kompaniyasi bilan ham hamkorlikda qurilayotgan yirik inshootlardan biri hisoblanadi. Aquapower is a Saudi Arabia based company. Aquapower dunyoda suv va elektr toki ishlab chiqaradigan yirik kompaniya hisoblanadi. Masalan, kompaniya tarkibida 75 dan ortiq stansiyalar mavjud bo'lib, jami 50 ming megavatt elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Hozirda O'zbekistonda bir nechta loyihalarni amalga oshiryapmiz. Ularning umumiy qiymati 15 milliard dollardan ortiq. Jumladan, Samarqandda 2ta va Toshkentda 1ta quyosh fotoelektr stansiyalarini, Nukus va Buxoroda shamol elektr stansiyalarini va Sirdaryoda issiqlik elektr stansiyalari qurilmoqda. O'ylaymizki, ushbu loyihalar O'zbekiston va uning xalqi uchun har tomonlama manfaatli bo'ladi. Korxonada sinov ishlari amalga oshirildi. Stansiyaning birinchi qismida ilk marotaba gaz yoqilib, tekshiruvdan o'tkazildi. Ushbu jarayonlarda ACWA Power Sirdaryo mas'uliyati cheklangan jamiyati va bosh pudratchi Xitoyning qurilish va muhandislik kompaniyasi hamda 20ta pudratchi tashkilotlarining mutaxassislari ish olib bormoqda. Stansiyaga o'rnatiladigan jami qozonlar soni 32ta bo'lib, Yaponiyaning Mitsubishi kompaniyasining dunyodagi eng zamonaviy va energiya tejamkor texnologiyalari hamda gaz turbinalari bilan o'rnatilgan. Birgina gaz turbinasining og'irligi 525 tonna. Undan soatiga 540 megavatt elektr energiyasi olish mumkin. Issiqlik elektr stansiyasi O'zbekistonning yagona elektr tarmog'iga elektr tokini uzatishni boshladi. In the history of Aquapower Sirdaryo 1500 megawatt project. Loyihani amalga oshirish va muvaffaqiyatli yakunlashda davlatingizning qo'llab-quvvatlovi va mutaxassislarning kasbiy mahorati
qo'l keldi. Yil yakunigacha to'liq 1000 megavatt quvvatni ishga tushirishga erishamiz. Kelgusi yil mart oyida esa so'nggi 500 megavatt quvvatni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Shunda issiqlik elektr stansiyasi to'liq quvvatda samara berishni boshlaydi. Mazkur loyihamiz O'zbekiston energetika sohasi va sanoat tarmoqlarida katta o'zgarish yasashiga umid qilamiz. Issiqlik elektr stansiyasi 3 qismdan iborat. Birinchi qismda suv sovutib berilsa, ikkinchi qismda elektr energiya ishlab chiqariladi. Uchinchi qismda esa elektr energiyasi uzatiladi. Yangi qurilayotgan issiqlik elektr stansiyasiga yuqori kuchlanishli uzatish nim stansiyalari ham barpo qilingan. Loyiha quvvati 1500 megavatt. Bu quvvat qanchalar katta? Taqqoslash uchun Sirdaryo viloyati elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyoji o'rtacha 300 megavattga teng. Buxoro viloyatining iste'moli uchun 450 megavatt energiya zarur. Samarqand viloyatining talabi esa 800 megavattni tashkil etadi. Quvvatimiz 1500 megavatt va shu 1500 megavattni biz to'liq ishga tushirgunga qadar mana shu bosqichma-bosqich sinov nazorat ishlarini olib boramiz. Shuningdek, mana shu 1500 megavattlik bug'gaz qurilmasi yangi zamonaviy stansiyasini boshqarish bo'yicha o'zimizni mahalliy kadrlar tayyorlandi, o'qitildi. Birlashgan Arab Amirligiga, Saudiya Arabistonida turli yo'nalishlar bo'yicha o'qishlarga olib borib kelindi va yetarli darajada tajribaga ega, ilmga ega va shu mahalliy kadrlarimiz kelajakda mana shu stansiyani to'liq 100% mahallalashgan holda eksploatatsiyani boshqarishni o'z zimmamizga olamiz. Mazkur stansiya ishga tushgach, yiliga 12 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi hamda zamonaviy energiya tejamkor texnologiyalar joriy etilishi hisobiga yiliga 1.1 milliard kub metr tabiiy gaz tejaladi. Yana bir e'tiborli jihati yurtimizda elektr energiyaga bo'lgan talabning 15%ini qoplaydi. Muhim bir ma'lumot: ACWA Power kompaniyasi mazkur stansiya uchun malakali kadrlar zaxirasini ham shakllantirib bormoqda. Buning uchun shahrida energetika kolleji ish boshlagan. Korxona ishga tushgach, kollejdagi eng sara o'quvchilar ishga qabul qilinadi. Shirin energetika kollejida ushbu hamkorlikni yanada kengaytirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi va yirik investor ACWA Power kompaniyasi vakillari ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Muloqotda hamkorlik dasturi asosida amalga oshirilgan ishlar tahlili ko'rib chiqildi hamda Shirin energetika kolleji va ACWA Power kompaniyasining kelgusi 5 yilga mo'ljallangan hamkorlik strategiyasini ishlab chiqishga kelishib olindi. Aytish mumkinki, aynan mana shu Shirin kolleji Akopowerning eng katta ijtimoiy loyihalardan bittasi. Hozir butun dunyo muqobil energiya tomonga qadam qo'ymoqda. O'zbekiston ham albatta shu davlatlar qatorida. Hozir kadrlarda muammo bizda, ya'ni ana shu jahon standartlariga to'g'ri keladigan, jahondagi zamonaviy muqobil energiya haqidagi zamonaviy bilimlarga ega bo'lgan kadrlar foizi juda ham kam. Biz o'sha Shirin kolleji va Saudiya Arabistonidagi EWA, ya'ni energetika va suv akademiyasi bilan birga qilinayotgan hamkorlik. Bu hamkorlik asosida mana shu kollejga yana ham chuqurroq bilimlar, yana o'sha dunyodan standartga to'g'ri keladigan bilimlar yetkazib beriladi va umuman Shirin kolleji haqida gapiradigan bo'lsak, bu loyiha qanday amalga oshiriladi? Barcha o'sha O'zbekistondagi o'quvchilar 9-sinf bitirgandan keyin ular tanlov asosida 10-11 sinflarga qabul qilinadi. 10 sinfda ular aynan texnik ingliz tilini o'rganishadi, chuqur o'rganishadi, ya'ni o'sha terminlar bor o'zini yo'nalishlari. 11 sinfda esa amaliy ko'proq mashg'ulotlar bilan shug'ullanishadi. Va yana albatta eng asosiy 3-chi bosqichimiz bor. Bunda o'sha 11 sinfni bitirgan o'quvchilarning 50-tasi o'sha tanlov asosida qabul qilinib olinadi va on job training degan narsa bor, ya'ni aynan o'sha ish sohasida amaliyotda ishlash davomida yana ham chuqur bilimlar olishadi. Va albatta o'zini yaxshi ko'rsatgan o'quvchilar kelajakda o'sha Akopowerning ishchilariga aylanishadi. Lekin haliga aytib o'tgandek, bu faqatgina Akopower o'zi uchun emas, balki butun O'zbekiston uchun mana shunda malakali, yuqori malakali kadrlarni tayyorlab berish uchun o'zining hissasini qo'shyapti hozir.
Dasturga ko'ra 5 yil mobaynida o'rta bo'g'in mutaxassislarini tayyorlashda xalqaro standartlarni joriy etish, ISO sertifikatlarini olish kabi dolzarb masalalar muhokama qilindi. Dasturni bosqichma-bosqich amalga oshirish va bunda Shirin Energetika kollejini energetika sohasidagi o'rta bo'g'in kadrlarni yetishtirib berishda respublikamizdagi tayanch professional ta'lim muassasasiga aylantirish masalalari ham kelishib olindi. Bu ta'lim muassasasida tayyorlangan kadrlar bugungi kunda nafaqat Sirdaryoda, balki respublikamizning barcha hududlarida energetika sohasidagi mutaxassislar bo'lib yetishadilar. Aynan Shirin Energetika kollejidagi kadrlar tayyorlash jarayoni bularni ham bugungi kunda qoniqtiryapti. Shuning uchun biz kelajakda shu Shirin Energetika kollejida aquapower bilan kadrlar tayyorlashni kengaytirish va O'rta Osiyo davlatlari va boshqa davlatlardagi energetika sohasidagi mutaxassislarga bo'lgan ehtiyojni ham aynan mana shu yerdan qondirishni maqsad qilganimizni ta'kidladik va bu borada Aquapower kompaniyasi ham ushbu strategik loyihalar, umuman kadrlar tayyorlash bo'yicha, energetika sohasida kadrlar tayyorlash bo'yicha O'zbekistonda professional ta'limni yaqin hamkori bo'lishda davom etishni ma'lum qilishdi. Ну, как вы знаете, Aquapower это Саудовская Аравия компания. Saudiya Arabistonining Aquapower kompaniyasi hozirda 14 tadan ortiq mamlakatlarda o'z loyihalarini amalga oshirgan. O'zbekiston biz uchun asosiy davlat bo'lib, Saudiya Arabistonidagi loyihalardan keyin eng katta sarmoya ushbu davlatga ajratilmoqda. Shu sababdan O'zbekiston davlatiga biz energetika sohasini rivojlantirish imkoniyatini beradigan yangi texnologiyalarni olib kirmoqdamiz. Biz uchun bu juda muhim va biz bu yerga nafaqat investitsiya olib kiramiz, balki sohadagi ilmni ham olib kirmoqchimiz. Ko'rib turganingizdek, Shirin Energetika kolleji o'qishni boshlagan o'quvchilar uchun asosiy bilim oladigan maskan bo'lib xizmat qiladi. Bu bizga energetika sohasini mustahkamlash uchun zarur. Chunki kelajakda energetika sohamizni mustahkamlash uchun bizga kerak. Aquapower kompaniyasi vakillari davlatingizni bizga bergan imkoniyatlarini qadrlaymiz va tizimni birgalikda rivojlantiramiz. Shuningdek, kelajak avlod uchun ekologik xavfsizlik nuqtai nazaridan ishlaydigan va biz uchun muhim bo'lgan korxonani yaratamiz. O'zbekiston bizga energetika va boshqa tarmoqlarimizni rivojlantirish imkoniyatini beradi. O'zaro kelishuvda EWA akademiyasi va kollej o'rtasida malakali instruktorlar uchun tajriba almashish platformasini ishlab chiqish, amaliyot xonalarini mos jihozlar va asbob-uskunalar bilan ta'minlash hamda quyosh, shamol va yashil vodorod energetikasi tayyorlov yo'nalishlari o'quv reja va dasturlarini ishlab chiqilishi qayd etildi. Shuningdek, muloqotlar yakunida 3 tomonlama shartnoma imzolandi. It's our pleasure today to visit Shirin Energy College. Biz Energiya va suv akademiyasi o'rtasida hamkorlik shartnomasini imzoladik. Suhbat davomida hamkorlar bilan muqobil energiya, ya'ni quyosh va shamol energiyasidan samarali foydalanish haqida so'z yuritdik. Albatta, buning uchun yurtingizda barcha sharoitlar yaratilgan. Biz hamkorlik qilayotganimizdan minnatdormiz. Kollejda ta'lim jarayonlari malakali pedagoglar tomonidan olib boriladi. Shu bilan birga, nazariyaning amaliyot bilan uzviy bog'liqligi ham muhim masala hisoblanadi. Ana shu maqsadda dars jarayonlarining asosiy qismi amaliyot xonalarida hamda ishlab chiqarish korxonalarida o'tkaziladi. Yil davomida biz ingliz tilini juda ham chuqur o'rganib, hozirda ingliz tili va rus tilida bemalol gaplasha olamiz. Deyarli har oy bizga Saudi Arabistondan mehmonlar tashrif buyurishadi va ulardan biz juda ham katta motivatsiya olamiz va biz ham kelasi yilga Saudiya Arabistoniga borib malaka oshirish niyat bor. Kollejda o'quvchilarning bilim olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Sinf xonalarining to'liq Wi-Fi zonaga aylantirilgani ularning bilim olishlari uchun juda qo'l kelmoqda. Shuningdek, dars jarayonlari ingliz tilida ham olib boriladi. Bu esa Saudiya Arabistoni bilan hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlashga hamda sohani chuqur egallashga xizmat qiladi. Albatta, amalga oshirilayotgan bu kabi loyihalar hamda yo'lga qo'yilgan mazkur bilim maskanlari eng avvalo yosh avlod ilmli va ishli qilish bilan birga aholi turmush farovonligining yuksalishiga ham zamin yaratadi. Xulosa o'rnida ushbu bunyodkorlik ishlari O'zbekistonning buguni va kelajagi uchun qo'yilgan muhim poydevordir. Ushbu dastur tub mohiyati zamirida bot-bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdek ezgu maqsad mujassam. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu mahallalar, umuman bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'liq xizmat qilishi uchun. Qolaversa, ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Zero obodlik ko'ngildan boshlanadi.
Biz esa xuddi shu nuqtada dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.